Ya, assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Xo'p. Akalar, mana bu yerda ko'rib turganinglardek buxonka zavod bor. Buxonka zavod bor. Mana shu yerga biza aynan mana shu yoqqa. Man Omonxon aka bilan Omonxon akani chaqirib kelaman. Va mana shu yerda ichini aylanib chiqaman. Ko'rayotganinglardek o'vanta orqa tarafda o'sha yerda mahalla bor. O'sha yerga полный man kirib chiqdim va man aytishganida mana shu zavodda qanaqadir ovozlar chiqar ekan. Va bolalar bu yerda rosa qo'rqar ekan. Va man bu yoqqa bir o'zim emas, Omonxon akani, Oybekni va Orifni chaqiraman. Bu yoqqa bir o'zim kirishga to'g'ri qo'rqaman. Va mana shu videoga man mana shu video menga 1000 ta layk yig'gandan keyin mana shu yerda полный ichiga kirib chiqamiz. Ya'ni Omonxon aka. Va bu yerda bizni berkinmachi emas. Bitta любой arvon chaqirib chiqamiz. Sizlar kommentariy yozib qo'ysanglar bo'ldi. Video tugadi.